O'zbekistonga kirib kelishi bilan raqobatchilarni o'ylantirib qo'ygan avtomobilni endilikda siz Andijondagi yagona rasmiy dilerdan xarid qilishingiz mumkin. Avatar 06 avtomobil dizaynini bir so'z bilan kommentariyada ta'riflab keting. Eshiklari shu birgina knopka bilan o'zi ochiladi. Qo'shimchasiga безрамочный oynalar. Salon interyeri bir vaqtning o'zida ham jiddiy, ham zamonaviy. Rul dizayniga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Tomimizda katta panorama, газовый, ya'ni quyoshga chiqqaningizda qorayadi, salqin joylarda avtomatik tarzda oqaradi. Akustika esa Meridian brendidan naqd 24 ta kolonka joylashtirilgan. Qiziqarli tarafi, 30% dan 80% gacha bo'lgan zaryadni bor yo'g'i 15 daqiqada qabul qila oladi. Elektr quvvati bilan 230 km, a to'liq quvvat bilan 1200 km masofani bosib o'tadi. Shunaqangi agressiv ko'rinishi bilan bu avtomobilda 315 ta ot kuchi bor. 0 dan 100 tezlikkacha 6,6 sekundda tezlana oladi. Avtomobil narxi hamda qo'shimcha ma'lumot uchun rasmiy avtosalonimizga tashrif buyuring. Manzilimiz Andijon shahar, aeroport yo'li, mo'ljal Qumbozor svetofori. Qo'shimcha ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.